Shodiyor aka, Shodiyor aka, turing, turing, Surxondaryoga borishimiz kerak. Opa farzandli bo'libdilar, tura qoling. E, yaqinda borib keldik-ku. Tagingizda mashina bor-ku, yaxshiyam. Tura qoling, yuring, yuring, yuring. E, Nima? Давления lar oshib ketibdi. Onamni давления lari oshib ketibdi. A, limon choy ichsin, давления si tushadi. Yo'q, ko'rgani Surxondaryoga bormasak bo'lmaydi. E, kuni kecha keldik-ku, kuni kecha keldik o'sha Surxon. Bormayman men. Yo'q, borasiz. Menga to'yda oldin va'da bergansiz. Allo, biz hozir boramiz, endi boramiz. E, 10 soat yuraman. Shodiyor aka, ketdik. Qayoqqa? To'yga, ammam to'y qilyapti ekan. Seni ammang yo'q-ku. Onam ammasi meni ammam bo'ladi. Ayang ammasi, keyin dadang xolasi, keyin qo'shningga tovug'i tuxum qo'ysa, biz Surxondaryoga borib kelishimiz kerak, a? Agar erta ishlasa, bilasan, qo'llang qavarib ketadi. Men qatnor qatnor qayrim qavarib ketdi. Topib qarab qarab o'tiribman. O'tirib. Bormayman men. Bormaysizmi? Yo'q. Bo'pti unda. To'rtta erkak ichida bitta o'zim ketaman. Chidasangiz bo'ldi. To'xta. Kiyimlarni taxlab bering. Shodiyor aka, kiyimimizni almashtirmay ketdik Surxondaryoga. Nimaga? Chunki mashinani sotib yubordim. Ketdi dadasi, yura qol. Ha, keldim, keldim. Aka, poyezd Surxondaryogacha necha soat yuradi? 16 soat. Yura qoling. Vai, bana, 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 vai, vai, bana, vai. Bir de noche.